بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز أستاذلار محترم مهمانلار رمضان آية برشلرينجزجة مبارك بولسن رمضان بيلغي رمضان الحمد لله حضرت الله رحمته ياسن أستاذمزنا هر رمضان ده حلقة نمدر تقدم قلش nimadir bir yangilikni tuhfa qilish ilinjida bo'lardilar. Hazratning ana o'sha niyatlari, ana o'sha harakatlarini ijobati o'laroq bu yil Ramazonda o'zlarining nomlarida masjid xalqimizga taqdim bo'ldi. Bu ham aynan Ramazonga to'g'ri kelishida o'sha ustozning odatdagi niyatlari inshaalloh bir asos bo'ldi deb umid qilamiz. Va yana qo'shimcha xursandchilik, mana hozir ikkita kitob birlari hazratimizning karimalari tomonidan tarjima qilingan Imom G'azzoliyning kitoblari ekan, ikkinchisi ilmiy mo'jizalar haqidagi kitob ekan. Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalar haqida xalqimizga ilk bor so'z ochib, bu mavzuni ko'targan kishi ko'p boshqa diniy mavzular qatorida ustozimiz shayx hazratlari bo'ladilar. Hazrat o'zlari mana shu ilmiy mo'jizalarga doir anjumanlarda qatnashganlar va o'sha qatnashgan anjumanlarda bo'lgan ba'zi bir ma'lumotlarni gohida suhbatlarda aytib berar edilar. Ulardan ba'zi birlarini hozir kitobda men ko'zim tushdi, ba'zi birlarini kitobda ham keltirgan ekanlar. Jumladan 2007 yil Kuvaytda bo'lgan Qur'on va sunnatdagi ilmiy mo'jizalar anjumanida aynan eng katta ko'tarilgan mavzulardan biri o'sha o'limdan keyingi hayot mavzusi bo'lgan edi. O'sha anjuman haqida Hazrat bir necha yig'inlarda gapirib berganlar. Bu kitobda ham albatta o'sha mavzuga to'xtalgan ekanlar. Endi hozir o'qishga ulgurmadik, lekin Hazratni aytib bergan o'sha ilmiy mo'jiza ilmiy anjumanda asosiy bir nuqtani e'tiborga olganlarda, u o'sha anjumanni men o'zim ham ko'rganman, telekanal orqali o'zimiz ham bu yerdan turib kuzatganmiz. O'sha ilmiy tadqiqotni, Ajabu Zanab haqidagi ilmiy tadqiqotni qilib kelgan angliyachan olim o'zi hali musulmon emas. Lekin hali musulmon bo'lmay turib, payg'ambarimiz alayhissalomni har gar tilga olganda qiynalib bo'lsa ham sallallohu alayhi vasallam degan. Hazrat suhbatda mana shu narsani alohida aytib o'tardilar. Mana shu mavzuni gapirganlarida o'sha angliyachan olim hali musulmon emas. Lekin bu ilmiy mo'jiza haqida gapirganda, payg'ambarimiz haqida so'z ketganda, Rasulullohni har gal tilga olganda sallallohu alayhi va sallam qilib bo'lsa ham, qiynalib bo'lsa ham har gal salovat aytgan. Hazrat bu yerda hozir kitobda o'sha o'zlari ilmiy mo'jizalar haqidagi ma'lumotlarni keltirgan bo'lsalar, bizga biz o'zimizni bu biroz noshligimiz sabab bo'ldi. Hazrat ilmiy Qur'on hadisdagi ilmiy mo'jizalar haqidagi o'sha anjumanlarning to'plami bor ekan Hazratda. Kuvaytda nashr qilingan disklar to'plami. O'sha to'plamni bizga bir vaqtlar bergandilar. Va shuni Qur'on va hadisdagi ilmiy mo'jizalarni yetkazish harakatini qilishni topshirgandilar. Biz ozgina ish boshlagan edik. Keyin oltin silsila loyihasi muqaddam bo'ldi, u ish to'xtab qoldi. Duo qilsanglar, biz mana shu ustozimiz Ismoiljon domlamiz bilan birgalikda inshaalloh mana shu to'plamni ham Hazratni bir topshiriqlari inshaalloh kelgusida nashrga tayyorlasak inshaalloh juda ulug' ish bo'ladi. Mana shu diskni berayotgan paytda Hazrat bir gap aytganlar. Aytganlarki, endi bu Hazrat olim odamlar, mo'min odamlarga ilmiy mo'jizalar haqida ko'p ham ma'lumot valiga qiziq qaysi ma'noda iymonni quvvatlash uchun ko'p ham qiziq emasda endi, chunki ularniki iymon tamkin topib bo'lgan, o'rnashib bo'lgan. Shunda Hazrat bir gap aytganlar, mana shu Qur'on mo'jizalarini bir ikkitasini tarjima qiluvdik, odamlarga yaxshi ta'sir qildi desam, bo'lmasa menda bitta to'plam bor, o'shini davom ettirib qilinglar deganlar. Berganlarida aytganlarki, ayrim odamlarga shu narsa ta'sir qilar ekan deganlar. Ya'ni ayrim odamlarga shu kerak ekan, ilmiy mo'jizalar kerak ekan, iymonlari baquvvat bo'lishi uchun, islomda mustahkam bo'lishi uchun ilmiy mo'jizalar kerak ekan, shunga ham e'tibor berilsa bo'lar ekan deyudilar. Mana o'zlari ham bu borada kitob yozib mana qoldirgan ekanlar, bugun foydalanib turibmiz. Ikkinchi mana bu Imom G'azzoliyning kitoblari haqida
ustozimiz Salohiddin domla juda go'zal gaplarni aytdilar. Men o'z bir mana shu mavzuda aynan, ya'ni ilm ahli, ahli ilmlar, talab ilmlar bugungi kunda ba'zi bir toifalar tomonidan ta'naga uchrayotgani, tuhmatga qolayotgani vaqt kelsa, gohida haqli ravishda masalan tanqid qilinayotganini guvohi bo'lib turibmiz. Mana shu holatni mulohaza qilib o'ylasak, hammasi Allohdan-da bejiz emas. Demak, bizda nimadir kamchilik bor. O'zimizda nimadir kamchilik bor. Ixlosimizda bordir, niyatimizda bordir, maqsadlarimizda bordir, kamchilik bor. Kamchilikning negizi esa zohirda emas. Ko'rinishda chiroyli salla chopon, yurish-turish, odob-axloq chiroyli ketishi mumkin. Eng ko'zga ko'rinmaydigan, ilg'ash qiyin bo'lgan jihat bu qalb. Wa'lamu annalloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. Bilinglar, Alloh bandaning o'zi va qalbi o'rtasida turadi. Qarang, Qur'on ifodasini va'lamu annalloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. Insonni o'zi bilan qalbining o'rtasida kim tushishi mumkin? Lekin Alloh tushadi. Alloh bandaning o'zi bilan qalbi o'rtasida turadi va ana o'sha qalbidagi innahu alimun bi zati sudur. Qur'onda ko'p keladigan oyat, Allohning sifati. Alloh qalbni tubi eng chuqurdagini ham biladi. Ana o'sha joyni isloh qilmasdan turib zohiriy amallarda demak natijaga erishib bo'lmagan. Oxiratdagi savob albatta endi u, lekin bu dunyodagi natijada ham ana o'sha ixlos kerak ekan. Bu esa oson kechmas ekan. Bu albatta vaqt talab qiladigan ish. Jumladan mana shu kitobdagi Imom G'azzoliyning nasihatlari bu borada bizga ko'mak beradi. Ulug' mashoyixlarimizda tasavvuf ahlida bir odat bo'lgan. Xirqa kiydirmaguncha da'vatga, irshodga ijoza berishmagan. Bu xirqa kiydirish, salla kiydirish bu ramziy bo'lgan. Asli u o'sha xirqaga bir kunda loyiq bo'lib qolishi ham mumkin. 10 kunda, 10 yilda loyiq bo'lishi ham mumkin. Uni qalbi ochiq mutasavvuf mashoyixlari, uni qalbni o'qiydigan odamlar uni payqaydi. Tarbiyasini ko'rib, axloqini ko'rib. Ba'zi bir tasavvuf mashoyixlari masalan yetuk bir tazkiyaga ega bo'lgan kishilarga 3 kunda ham xirqa kiydirib, duo berib, fato berib, siz da'vatni boshlavering degan. Ba'zi bir shogirdlarni esa yillab tarbiya qilgan. Ana o'sha ma'noda nima demoqchimiz? Bu yerda aytilgan gap islomga da'vat qilish, dinga chaqirish, dindan ta'lim berish uchun eng katta sifat tazkiya bo'lish kerak ekan. Hazrat Navoiyning ta'birlarida umuman tasavvufimizda foniy degan tushuncha bor. Fano. Fano, foniy bo'lish. Ana o'sha fano, foniy bo'lish bu o'zlikni yo'qotish, ixlosni joyiga keltirish hisoblanadi. Ana o'shanday xislatga ega ustozlardan biz o'zimiz ko'rganimiz, ustozimiz shayx hazratlari bo'lganlar, bir necha muloqotlarda buni biz sezganmiz. Ya'ni hazrat o'z nafsini jilovlab, o'zlikni rosmona, demak, musaffo saqlashni ko'rsatib ham bergandilar shogirdlarga, xalqqa. Alloh subhanahu va taolo mana bu Imom G'azzoliyning kitoblarini ushbu boradagi hammamizga manfaatli bir qo'llama bo'lishini nasib aylasin. Alloh subhanahu va taolo ustozimizni sadaqa-i joriyalarini qiyomatgacha boqiy borishini nasib etsin va varislariga ushbu xizmatni sharaf bilan davom ettirishda shogirdlarga, hammalarga Alloh o'zi muyassar etsin. Subhanakallohumma bihamdika la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk.